kulama. Tornati, thank you. Il mio figlio è stato la mia rossa, che è più scura. Se mi fai un tigre, sono i voti a volte morale. Se sarà, farò un buon giorno, Nico. Oggi mi sarà, tu va qua, tu va qui, tu va qua, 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 Sobirovlar sulolasining munosib izdoshlari albatta oila ko'paydi, ya'ni Matraximovlar oilasi muborak bo'lsin deymiz hurmatli kelin-kuyovlarimizga, yoshlarimizga albatta mana shunday ilk sururli damlarda chiroqli tarzda yangi bir oila bunyod bo'lganini birgalikda guvohi bo'lyapmiz. Elimizga, yurtimizga xizmat qiladigan hamma havas ko'zlarida boqadigan yaxshi bir oila bo'lib shakllanishligini kelgusida solih va soliha mo'min va mo'mina farzandlarning go'zal mehribon ota-onalari bo'lishligini ham aynan bugungi Murodxonda shunday chiroyli niyatlarimiz, tilaklarimiz yo'llashdan charchamaymiz. Demak, hurmatli kuyov-yigitimiz Jamshidbek, o'zingizga lozim ko'rsangiz, lozim topsangiz, kelinchagimiz oydek, gurdek yuzlaridagi qarin ro'mollarini olib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat.